Yo, barchaga salom bolalar. Bugungi videoda men Shamshod bilan birgalikda 99 Night in the Forest o'yinini o'ynaymiz birgalikda. Ya'ni o'rmonda tunab qolamiz. 99 Night, ya'ni 99 kecha. Shamshod salomlashib qo'y. Hammaga salom. Mening ismim Shamshod. Biz 99 Nightni qanchadir vaqt yutishimiz kerak. Bolalarni qutqarib. Barik tushib qoldi. Sen meni yonimda nima qilyapsan, bor? Bo'ri o'ldiraman. Bo'ri o'ldirasanmi, nima? Bo'ri o'ldirma, o'lib qolasan. Hozir bo'riga kuching yetmaydi. Bu o'yinda ko'proq yashashga harakat qil-da. Ahmoqlik. Xo'sh bolalar, mana tun ham tushyapti. Mana tun tushdi, biz esa o'tin yig'amiz. Hozir keladi yaramas bug'u. Sen bug'uni ko'ryapsan? Ovqat olib keldim. Ha. Qo'y shu bazaga. Quyonni oyog'ini topdim. Bu ikki yolasini ekamiz buni va ketdik. Quyonni oyog'ini nima qilinadi? Mana olovga tashla hammasini. Nima, go'sht ovqatlarni ham. Ha, olovda pishadi-da. Mana bunaqa yeb olaman keyin men. Senga qoldirmasdan. Ey, menga ham qoldir, jonim kam. Ye, yaramas mana bu yerda turgan ekan. Ma. Qochib ketdi. Bugun qochirdik bolalar. Hech nima qila olmaydi endi bizga. Qani, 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 bola qol, bola qol. Bularni olamiz bitta-bitta. Bu o'yinda anchagina kuchayamiz keyin. Osmonga qaranglar bolalar. Atmosfera ajoyib hozirchalik. Fonarni o'chsang bu qochib ketadimi? Ha, fonarni yoqib borsang qochib ketadi. Qani, ketdi, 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 ketdi. Endi men bug'uni quvlayman. Go'shtni ham tashlab beraman. Ketdik hozir. Hozir o'zi kunduzi bo'ladi. Ko'proq tashla. Xarita yaratish kerak, kompas, kompas debman. Temir. Men faqat ovqat. Temir topsang olib kel, temir. Topdim bitta. Olib kel bazaga. Hali ham aytding, bo'lmasa tashlab kelardim-da. Xaltaga, yo'q, temirni umuman tashlama. Faqat bazaga olib kel. Quyonni oyog'ini nima qilaman? Uni ham olib kelar. Mana tashlaymiz. Va buni hammasini bu yoqqa tashlaymiz. Bugun kechasi nimadir bo'ladi. Qani? Ha, bu kelibdi. Ana temir. Quyonni oyog'i kerak. Nimaga? Menda bor. Yo'q, sen aytayotgan go'sht emas, oyog'i. Men oldim. Oyoq bor. Men topdim, bo'ldi. Nima qilish kerak? Mana unga bersang narsa beradi. Ha, albatta beraman. Bizga hozir mayli ko'proq. Xohlagan narsangni tanlab olasan. Bolta, yo'q. Boltani tanlama, men senga maslahatim. Qop. Qopni tanla. Ko'proq narsa olib kelasan qopga. Yo'q, yaramas bo'ri bor ekan bu yerda. Qopni tanladim. Voy, bo'ri kelib menga tashlandi. O'lib ketsang. O'lmayman, ya, bitta bo'riga o'lgida. Bo'rini ortda qoldirdik bolalar, endi sandiqni ochamiz, sandiqdan. Bo'ri meni yonimga keldi. Voy bolalar, yaxshi olmagan edik, endi yaxshi tushdi bolalar, boltani ham. Qani, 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 go. Qora rang o'rmonga kelib qoldim. Qora rang? Qaysi tarafga? Mana bu yoqda chayon bor ekan. Qochib ketdi. O'ldiradi ular, tashlanadi. Qochib ketyapman. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Ha, mana. Hali tun boshlanmadi. Bu yerda nima bor? Hozir ko'ramiz bolalar. Sandiq bor ekan bu tarafda. Ha, mana. Sandiq bor bolalar. Iye, bo'ri ham bor sandiq bilan birgalikda. Sandiqni qo'rqayotgan bo'lsa kerak. Shamshod, sen sandiqni ochmasdan o'tirishingga qara. Qani sandiq? Hozir sen belgi beraman, mana. Ko'rdingmi? Tepaga qara. Ha, ko'rdim. Mana shunday belgi bersa bo'ladi, bilasanmi? Yo'q. Qanday qilib? Telefonda bilmadim, kompyuterda Q harfi bilan belgi berasan. Ya, Eski fonar tushdi. O'zimda bor-ku. Nimaga ochdim bu sandiqni? Men ovqat toplayman. Sen ko'proq narsa, temir, taxta ko'proq yig'. Xo'pmi? Yig'yapman. Tez, faqat ko'p. Xaltachani to'ldirib. Ovqat ham kerak, chunki o'lyapman. Jonim juda ham kam. Yonda bo'ri yuribdi bolalar. Meni yonimda. Yonimda dedim. Ketish. Ketdik. Tun tushdi, hozir bug'u keladi, yaramas. Ya. Temir. Och qoldim men. Hammasi shunga tashlaymiz. Bug'u yo'q men tarafda hali ham. Endi yo'q, mana bug'u keldi. Bug'u qochmayapti. A, urdi meni. Qoch. Yugurishni bosib qoch. Qani yugurish? Topasan-da, chetlarda bo'ladi. Bosib qo'ysang o'zi. Ye, mana buni qurmoqman. Bo'ldi, yuguryapman. Yordam kerak. Qaysi tarafdasan? Tezroq. Ha, bo'ldi, ozgina uribdi. Ozgina uribdi lekin. Sabzi. Ovqat. Ovqat yo'qmi senda? Ovqat yo'qmi? Yo'q. Bo'lsa olib kel, o'lyapman. Top, quyonlar tiqilyapti. Senda yo'qmi? Yo'q, men uzoqlardaman. Seni yoningga yo'q. Men temir topyapman, juda ko'p. Menda ham temir ko'p. Enter. Men g'orga kirdim, g'orga. Quyonni o'ldirguncha o'lib qolaman hozir. Men g'orga kirdim. Yu. G'orda nimadir bor. Chiq, qayt. I want to re-enter. G'ordan chiqa olmayapman, ichkarida ikkita ko'z turibdi. Nima qilaman endi men? O'lasan. O'laman-da. G'orda men ham o'lyapman. Voy yaramaslar. Juda ham kam jonim qoldi. O'ldir. Ikkalasini ham o'ldirishim kerak. Voy bolalar, nimalar qilib tashladi bular? Ozgina chidab ber. Ozgina chida. Bo'ldi bolalar, o'lib qoldim. O'ldingmi? Ha. Bu o'yinda aptechka yo'qmi? Bor, topish kerak. Senga topib beraman. Bo'ldi, o'lib qoldim men. Shuncha narsa temirlarim bor edi. Yaramas bolalar, gameplay pause bo'lib qoldi shu vaqtda. Olib ket meni xaltangga solib. Hozir beraman. Men yotibman. To'xtab tur. Qani, mana yotibman mana bu yerda bolalar. O'lib qoldik. Qayerdan ham kirdim shu g'orga? Enter cave debdi. Turgan edi mana bu yerda qasrlar, nimalar bu yerda? Kel bu yoqqa, xaritada belgi beraman. Bora olmayman, jonim kam. Kel tez, jonga aptechka top, qidir, har tarafdan aylan. Qidiryapman. Xo'sh bolalar, mana men o'lib qoldim. Shamshod ham o'lib qoldi. Endi chiqadi, hozir birgalikda o'yinga kiramiz. Undan oldin sizlarga bitta narsani o'rgatib o'taman. Mana bu yerda kodlar bor. Kod yozsangiz, men aytgan kodni yozsangiz, mana forest vakes up 26 deb yozsangiz, mana shu so'zni yozsangiz sizga 15 ta olmos beradi. Ammo menda olib bo'lganman, shuning uchun bo'lmadi bolalar. Endi o'yinga o'tamiz. Xo'sh bolalar, mana boshqatdan kirib oldik. Yana boshdan, o'sha boshdan boshlaymiz. Qani daraxtlarni chopishdan albatta. Nima bo'lyapti bu yerda? Mana Shamshod ham qo'shildi. Yo'q. Ha. Och odam och qolsa ham o'ladimi? Ha, albatta. Ochlikka e'tibor berda, quyonlarni tutib ye. Mana quyonlar yuribdi. Olinmadi. Daraxtni sakrab chopsang osonroq chopilar ekan. Uni farqi yo'q. 5 tada chopdim. Ya? Daraxtni chopdim, lekin bitta ham yog'och tushmadi. Grafikani yorib pasaytirdi. Negadir? Qilish uchun men ovqatlanib olishim kerak. Voy, 3ga 1 chiqyapmanmi? O'lsang kular edim. O'laman. Unda kulaman. Ikkitasini aylantirib o'ldirdim. Qayerga ketyapti? Mana bitta quyon. Ye. Qayerqadir ketib qoldi bu. Mayli bolalar, bizga umuman farqi yo'q. Ketsa ham mayli, qayoqqa bo'lsa ham biz bularni solamiz. You're hungry? Mana, mana. Bularni hammasini olamiz va mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Buni ham olamiz va bitta narsa topdim. Trader kechasi kelishi kerak bolalar, ikkinchi bo'ladi. Kim qara? Trader keldimi? Kim bu? Ha, keldi trader. Mana bu. Pishirdim. Endi biz nima olsak bo'ladi traderdan? Albatta. Men tumor topdim. Qani keldim. Trader keldi. Hozir men ham boraman. Backstorm chaqiryapti bizni. Keyinroq o'ynaymiz. Mashhurbek qo'shildi. Qani, ya. Xo'sh bolalar, mana ko'rdingiz 99 night'imiz. Albatta 99 night yashay olmaymiz. Juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Men 48 kun yashaganman, unga ham juda ko'p vaqt ketgan. Xo'sh, bugungi video shulardan iborat edi. Video yoqqan videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Asosiysi siz ko'rdingiz degan umiddaman. Qanday kod yozib 15 ta olishni, 15 ta games olmasni olishdi sizga foyda bo'ladi bu albatta. Men tumorim uchun ko'rishguncha xayr. Obuna bo'lib, like bosib qo'ying.